Bu dünyo aslida omonat. Oxiri tugashi qiyomat. Gar shunday ekanu birodar, o'ylaylik toki jon salomat. Ko'ngilga kelganini qilmaylik. Rahmonning yo'liga yuraylik. Bir kuni borar yer qabrda. Nunoqmiz savobu sabrda. Vaqtimiz o'tganga mastmiz u. Ertaga oxiratimiz jabrda. Ko'ngilga kelganin qilmaylik. Chin dunyo so'rovini o'ylaylik. Unutib jahannam olovin. O'sha tor qabrni so'rovin. Vaqtimiz o'tganga mast bo'lib olmayin nafsimiz jilovin. Ko'ngilga kelganin qilmaylik. Oxirat azobini o'ylaylik. Kunlar ham o'tadi yildayin. Kelganmiz, ketamiz seldayin. Shaytonni makriga biz yelib jannatni g'amini yemayin. Ko'ngiliga kelganini qilmaylik. Jahannam azobini o'ylaylik. Jasadinga joning omonat. Yaratgan kun bitib olarkan, shukr qil har neki xudodan. Bu dunyo hammadan qolarkan. Ko'ngilga kelganim qilmaylik. Jahannam azobini o'ylaylik. Davlatim ko'p de kerilma. Bu dunyo moliga berilma, har ishni ajrini beradi. Savoblar qilishdan erinma. Ko'ngilga kelganim qilmaylik. Yaxshilar duosini olaylik.